assalomu alaykum house mobilea kelgan tovarlarni ko'rishlaringiz mumkin hammasi a plyus kategoriyadagi smartfonlar bugun samsung s yigirma birlarni oq rangiga juda zo'r ishlov berildi hammasi bitta nuqtasi yo'q yangidek smartfonlar ikki yuz yetmish dollardan sakkiz ikki yuz ellik oltilik qora ranglarga ham zo'r ideal holatlarni olib keltirdik mana salafanlar olinmagan bularni eslatib o'taman yuzlab esyigirma birlar tanlab olingan a plus tovarlar bo'ladi qaranglar bitta bitt nuqtasi yo'q xuddi yangi smartfonlar to'rt ming amperlik batareya ishlashlari jihatdan плавный ishlab beradi zo'r smartfon puliga стоищи ikki yuz yetmish dollardan xohlagan rangingiz bor aynan s yigirma ikki ultra smartfonlarni salafanlari olinmagan yangi holatda a plus variantlari besh yuz o'n ikkitalik va ikki yuz ellik oltitalik ikki yuz ellik oltilik narxi mana ideal holatda besh yuz ellik dollardan qilib beraman besh yuz o'n ikktalik narxini esa besh yuz yetmish dollar qilib beraman smartfonlar deyarli ishlamagan snapdragon sakkiz gen bir bo'ladi ekranlari ham bir yuz yigirma gersli amalet displey spn perolari mavjud xuddi yangidek holatda qaranglar qora ranglarni ham количествоda olishlaringiz mumkin qaranglar smartfonlarni xullas xuddi yangi olgandek his qilasizlar o'zlaringizni smartfonlar garantiya asosida o'zbekiston bo'ylab oldindan to'lovlarsiz bepul yetkazib beriladi narxlarini o'sha arzon narxlarda qilib beryapmiz samsung s 21 Ultra ultralar количество da a plyus variantlari sizlarga taqdim etilaman salafanlar olinmagan hurmatli obunachilar smartfonlarni sizlarga to'rt yuz dollardan qilib beramiz aynan bu rang faqatgina s 21 Ultra ultraga xos bo'lgan rang hisoblanib qaranglar titaniviy kumush rang deyiladi ekranlari bir yuz yigirma gersli dinamik amalit displey holatlari mana bitta nuqtasi yo'q yangidek holatda bo'ladi smartfonlarni to'rt yuz dollardan qilib beramiz xuddi shunaqa randaesi yigirma bir plus modelarimiz salafanlari olinmagan a plyus variantlarini uch yuz dollardan taklif etamiz sakkiz iki yuz ellik oltilik bo'ladi qora rangi ham mavjud qorasini ham holati mana salafanlari olinmagan yon tarafi полный salafan ekranda zаvaskой laminatsiyalar ham turibdi xudo xohlasa smartfon xuddi yangidek narxi uch yuz dollardan notigi motaar endi mana zo'rlari kelishni boshladi salafanlar olinmagan yangi holatda bo'lsa bundan ortig'i bo'lmaydi xuddi yangidek holatda uch yuz sakson dollardan a plyus variantlari qora va bronza ranglari комpakтный modellar ichida o'ziga xos o'ringa ega bo'lgan va rangi esa manga eng yoqimli rang hisoblanadi tabiatdan ilhomlangan blu rangda qaranglar salafanlar olinmagan ekrandagi laminatsiyasi ham olinmagan ekan qaranglar hozir silib tashlayman ko'zlaringni oldida mana ekranlari yaltillaydi xudo xohlasa bu smartfonlarni shunaqangi ideal holatdaglarni a pluslarni ikki yuz yigirma sakkiz dollardan taklif etaman samsung man, S10, yaman, yok, a to'qson modellarimizni salafanlari olinmagan yangi holatda qora va oq ranglarini bir yuz oltmish dollardan qilib beraman легендарный smartfon es o'nda qorasini topish qiyin mana yangidek holatda qaranglar bitta nuqtasi yo'q a plyus variantda bir yuz sakson dollarga qilib beraman samsung son besh salafanlari olinmagan qaranglar yaltillayapti yangidek holatda a plyus variantlarini ikki yuz o'n dollardan qilib beraman gold rangi ham juda chiroyli bo'ladi qaranglar juda yam yoqimli rang a plyus variantda a blu rangda qaranglar mana salafanlar olinmagan xudo xohlasa har biri yuz foiz kafolatga ega ikki yuz o'n dollardan shunaqangi tanlab olingan smartfonlar sizlarga muntazir samsung a o'ttiz ikki besh gla модный dizaynga ega bo'lgan orqa korpusda bitta tochkasi yo'q xuddi yangidek holatda ekranlari ham katta va yorqin besh ming amperli batareya mukammal segmentdagi smartfon имeykalari официальный o'tgan bir yuz o'ttiz yetti dollardan aynan buni qizil va shunaqangi oq ranglari ham juda jozibali bo'ladi orqasi mativ ishlangani hisobiga har doim yangi telefonga o'xshab turadi haqiqiy мощный smartfonlar taklif etaman sizlar uchun samsung not to'qqiz laa kirib keldi bu ham xuddi yangidek holatda a plyus varianti bu smartfonlar narxini bir yuz ellik to'qqiz dollardan qilib beraman samsung s uch modelimizni salafanlari olinmagan xuddi yangidek holatdasi siz azizlar uchun 515 dollarga 8256 lik ikkita sim kartali versiyasini tavsiya etaman samsung S23 sigimani qora ranglari ham kличество kirib kelgan zo'r smartfon qo'lga shunaqangi elegant o'rnashadi ishlatishga rosa qulay smartfon xudo xohlasa bu smartfonni hammasi kafolat qog'ozlarni yozib dokumentalni qilib beramiz inshaalloh bemalol zakaz beringlar